Burunning burunusida bir padişah ötken ekan. Kunlardan bir kuni u beg'ini sayli qilib, uning go'zal manzaralaridan hozirlanibdi. Va harg'andan keyin bog'ning o'ttirsidagi atrofi rang-rang gullar bilan qoplangan barangda dam elib yetib, har xil gullarning xushpuroqlari, turli tuman qushlarning sayrashlaridan mast bo'lib, ko'zi o'yqiga ketibdi. Va mundaq bir tush ko'ribdi. Tushida buningdanmi chiroyli bir bog'. Bog'da xilma-xil mevalar pishib, rang-rang gullar echilib, turli tuman qushlar sayrashib turg'adek. Qushlarning orasida to'liq chiroyli bir qush alaydan bir yaqinlik ovoz bilan hamma qushlardan chiroyli sayrag'adek. Uning har bir sayrishida eg'izidan dasti gullar etilib tushgudek. Bu qushning ismi bulbul go'yo ekan. Padişah, bulbul go'yo deb o'yg'anib ketibdi. Qarasa o'z beg'i, har qachondagi manzara, gullar echilib, qushlar sayrashib turgan. Bu manzaraning ichida bir bulbul go'yo bo'lgan bo'lsa, naqadar yaxshi bo'lar edi, deb o'ylabdi padişah. Ana shu kundan boshlab padişahning asiyodi tushida ko'rgan heliqi bulbul go'yoda qapti. Padişah, shu bulbul go'yoni bir ko'rsam, sayrashlarini bir anglasam degan arzu armonlar bilan kundan kuniga xiyolga cho'kib, gelidan tamoq o'tmaydigan, chiroyi sarg'ayib, maydasini nam yerga yiqib yotadigan bo'p qapti. Atasining bu ahvolni ko'rgan bolalari uning nima sababdan bunda qalga tushib qolganligini bilish uchun: "Ata, sizga nima bo'ldi? Nima buncha xiyolga cho'kib, chiroyingiz sarg'ayib ketdi? Qandaq arzu armonlaringiz bor?" deb so'rabdi. Lekin padişah: "Qo'yinglar bolalarim, mening dardimni so'rab nima qilasizlar? Sizlar so'ramanglar, menmi aytmay" deb zodi aytqili unamabdi. Lekin bolalari otasiga tinchlik bermay har kuni so'raveribdi. Oxir otasi o'zining bog'da yetib ko'rgan tushini va shu tushida ko'rgan bulbul go'yoga mahliya bo'lib qolganligini aytib, ana shu bulbul go'yoni ko'rish, uning sayrishini anglash arzu armonida ekanligini izhor qilibdi. Shu vaqtda padişahning tunji o'g'li: "Buningga shuncha vala xiyol surib, o'zingizni avar qilamsiz, ata? Maqsadingiz shundaqkan, nemishqa shu chaqchi bizga aytmaysiz? Mana biz bolalaringiz albatta u bulbul go'yoni tepib kelib, sizni murodingizga yetkazadiq emasmi?" debdi. O'tiranchi o'g'limi shundaq debdi. Keyin bolalari bulbul go'yoni tepib kelish uchun atlanishga otasidan ijozat so'rabdi. Padişah bulbul go'yoning qayerda ekanligi ma'lum emas. Uni topalamdi, topolmamdi deb o'ylabdi. Oxirida: "Mayli, izdisanglar, izdab ko'ringlar. Tepib kelsanglar ajab emas. Bolalarim, uni o'z ko'zim bilan bir ko'rib, sayrishini o'z quliqim bilan bir anglab o'sam, zodi armonim yo'qdi" deb ijozat beribdi. Shu chaqda padişahning kenji o'g'li: "Ota, menmi boray?" deb ijozat so'rabdi. Akalarining: "Qo'y, ukam, yo'l uzun va qiyin. Sen bo'lsang texi kichik, qiynalib qolsan. Uningdan ko'ra ota-onamizning oldida o'ynab kulib yurayvergin" degan gaplariga ota-onasining: "Yo'q bolam, sen texi safarga chiqib boqmagan. Akalaring bo'lsin, sen bizning oldimizda o'yiningni o'ynab yurayvergin" deganlariga ko'nmay: "Yo'q, boraman dedimmi, boraman" deb yig'lab turibdi. Padişah: "Nasihatga ko'nmasang, mayli beriver bolam. Ko'giliging bo'lsa ko'rasan" deb uningga ijozat beribdi. Shuningdan keyin bu 3 aka-uka safarga tayyorlanishga boshlabdi. Yo'l oziqi uchun yog'liq to'qashlarni yaqtirib, so'rgo'shlarni pishirib, 3 xurjunni to'ldiribdi. Tog'dagi yilqilarning orasidan eng yaxshi 3 otni tanlabdi. Ularga yo'lga olgan oziq-tuliklarini artib va ota-onasidan rozilik elib yo'lga ravon bo'ldi. Kunlarning kaynidan kunlar, haftalarning kaynidan haftalar o'tibdi. Ular ko'p daryolarni kechib, uzun yo'llarni besibdi. Tog'lardan eshib, cho'l bayavallarni kezibdi. Bir yerga kelganda ularga 3 ochi yo'l uchrabdi.
Bu üç acı yolning dal o'ttirisida yo'g'on bir taş bo'lib, oningga xat yozilgan ekan. Xatda o'ng tarafdagi yo'l barisi kelar, o'ttirsidagi yo'l barisa yo kelar yo kelmas. Sol tarafdagi yo'l barisi kelmas deb yozilgan ekan. Ana shu yerda bu üç aka uka "Әмді hər qaysimiz öz aldımızğa başqa mangaylı. İzdigan bulbul go'yani birsimiz tapalmısaq, yana birsimiz cho'qim taparmiz" deyishib, üçü üç yo'lga tushib mangmoqchi bo'lishibdi. Lekin hech qaysisining barisi kelmas yo'lga mang'us kelmabdi. Akalarining mushu o'y bilan qiynalib turganligini ko'rib, "Mayli akala, barisi kelmas yo'lga men mangay, sizlar boshqalarda menganglar" debdi kenjisi. "Undaqda men barisi yo kelar, yo kelmas degan yo'lga mangay" debdi o'tiranchisi. "Undaq bo'lsa men barisi kelar yo'lga mangay" debdi tunjisi. Ular qaysi birining qaytgan, qaysi birining texi qaytmaganligini bilish uchun agar kim baldur qaytqudek bo'lsa, ana shu tashqa o'z ismini va qaytgan kunini yezib ketishi haqida shartlashibdi-da, üç aka uka üç yo'lga tushib, üç tarafga ravon bo'pti. Bularning eng kichigi shu ketishi bilan ko'p yo'l yurib, cho'l bayovalarni, tog' idirlarni besib o'tibdi. Yo'l o'ziqi tugabdi. Etining taqilari uprab tushib, eti oqsab qapti. Shundoq bo'lsa-mu, yo'lni davomlashtirib, bir buyuk bo'stonliqni ko'rib qapti. Bu bala shu yerda odam bo'lishi kerak deb o'ylab, to'p-to'g'ri shu bo'stonliqqa qarab mengibdi. Yana xeyli mangandan keyin bo'stonliqqa yetib kelib, etini xadiga bog'labdi-da, o'zi boqqa kiribdi. Qarasa, salqin bog', xilma-xil mevalar pishib, rangarang gullar echilib, turli-tuman qushlar sayrishib turgudek. Bog'ning o'ttirisida bir ko'l bo'lib, uningda beliqlar o'zib yurgudek. Ko'lga to'rt tarafdan ko'mishdek suzuk sular quyilib turgudek. Lekin ya suning oyig'i chiqmagudek, ya ko'l toshmagudek. Bog'ni aralab bir yerga kelsa, liq bir qozon tamoq pishib turgudek. Lekin bog'da odamzodning qarisimi ko'rinmabdi. Necha kundan beri eg'iziga bir tishlam bir narsa sanmay, qo'sig'i ichib ketgan kenji bola qozondagi tamoqdan usib ishmoqchi bo'lib, qo'lini cho'mishga uzatgan ekan, cho'mish taq qilib balaning mangliyiga tegibdi. Pishib turgan olmalardan yemoqchi bo'lib, qo'lini shaqqa uzartgan ekan, uning yo'pirmiqi shaq qilib kachtig'i urilibdi. Buningga hayron bo'lgan bola etini o'tlashga qo'yib etib, o'zi ko'l bo'yidagi gullarning orasida dam elib yetib, ko'zi uyquga ketibdi va mundaq bir tush ko'ribdi. Uning oldiga oppoq kiyingan salopatlik bir bo'vay hozir tayinib kelib, "Balam, sen xatarlik joyga, devilarning makoniga kelib qolding. Nima uchun va nima izlab bu yerga kelding?" deb so'rabdi. Bala bulbul go'yani izlab kelganligini aytib beribdi. "Hey balam," debdi bo'vay. "Qiyin narsani izlab kepsanda. Chunki u devilar podshohining ishkiri beg'ida. Sen hozir uning chat beg'ida turibsan. Uni olmoqchi bo'lib kelgan noiti ko'p odam devilarning qo'lida o'lib ketgan. Lekin sen bir ilojini qilishing mumkin. Uning uchun mundaq qil. Har kuni kun qizigan vaqtda yeningdagi shu ko'lga ikki kaptar uchib tushib cho'milib o'ynaydi. Bular ana shu devilar podshohining qizlari. Sen sezdirmay ularning kiyimlarini elib olda, qo'lidagi uzuklarini so'rab turib ol. Uzukni olmay turib, kiyimini qaytirib bermagin. Bo'lmasa, o'zing halak bo'lasan. Bo'ldi balam, maqsadingga yetgin. Ishing o'ngishli bo'lg'ay." Bo'vay yaxshi tilak bildiribdi-da, g'oyib bo'pti. Bir vaqtlardan keyin balaning quliqiga birsi "Ko'zingni och" deganda qipti. Bala cho'chib uyg'onsa, hech kim yo'q. Faqat osmonda ikki kaptar bir-birini qo'g'lab o'ynashib uchib kelayotgandek. Bala o'zini daldiga elib, mo'kinib turibdi. Heliqi kaptarlar ko'lning bo'yiga tushib bir qanot qaqqan ekan, oy desa oy emas, kun desa kun emas, chiroyli qizlarga aylanibdi. Keyin bog'ni aylanib sayli qilishibdi. Olmalardan uzib yeyishibdi. Qozondagi tamoqdan usib ichishibdi.
Andın kölge kepdi-de yeshinib cho'milishga, bir-biriga suv chechishib, o'ynashga boshlabdi. Shu chaqda bala sezdirmay asta o'rnidan turibdi-da, ko'lning bo'yiga kelib, qizlarning kiyimlarini ilib olibdi. Qizlar suvga cho'milib bo'lib, kiyimlarini kiyay deb qarasa, yo'qturg'udek. Ular izzat artib ko'ldan chiqolmabdi-da, kiyimlarini qaytirib berishni so'rab, yolvorishibdi. Lekin bala qizlarga "Üzüküңlarni bersanglar, andan qaytırıp bermen" debdi. Qizlar yalvarib, yelinib, kiyimlarini ololmagandan keyin har ikkilisi qo'lidagi uzukni chiqarib beribdi. Bala uzukni olibdi-da, ularning kiyimlarini qaytirib berib, o'zi gullarning orasiga kirib turibdi. Bu kanjimi nihoyatda qattiq-qomatlik va kelishgan bola ekan. Qizlar kiyimlarini kiyib, chochlarini tarab turib, har qaysi o'z ichida bu yerga kelgan har qanday odamzod tirik qolmaydi. Lekin bu yigit o'zining qo'rqmasligi va aqlliqligi bilan bizning qo'limizga tushmasdan bizni qo'lga tushirib oldi. Demak, bu yigitdan ayrilmaslik kerak deb o'ylab, har ikkilisi balaning jamoliga zo'xlanib, uningga mahliya bo'pti. Uningga tamoq berib, qo'zig'ini to'ydiribdi. Olma uzib beribdi. Bog'larni sayli qildiribdi. Och singilning har qaysi yigitni o'ziga qartib olmoqchi bo'lib, talishib qopdi. Ochisi: "Men seningdan cho'ng, shunglashqa sen menga yo'l qo'yishing kerak" deydi ekan. Singlisi bo'lsa: "Yo'q, uni seningda avval men ko'rgan tursam" deb talishidi ekan. Shundoq qilib, och singil ikkisi talisha o'zaro kelisholmagandan keyin bo'lmasa so'roqchining oldiga boramiz. So'roqchi qaysi birimizga buyurib bersa, u shuning bo'lsin deb devilarning so'roqchisiga beribdi. So'roqchining oldiga avval ochisi kirib: "So'roqchi begim, biz och singil ikkimiz bir o'lja tepib olgan edik, lekin uni ikkiga bo'lgili bo'lmaydi. Singlim bo'lsa, men avval ko'rgan, shuning uchun men olaman deydi. Men bo'lsam, cho'ng bo'lgandan keyin men olaman deyman. Shu sababdan oldinlarga keldik. Shu o'ljani zodi qaysimiz elishimiz kerak" debdi. So'roqchi bo'lsa ishkilanmayla: "To'g'risini aytganda, o'lja avval ko'rganning bo'ladi" deb yigitni kichigiga buyurib beribdi. Yigitni o'ziga hukm qildirib olgan singlisi xo'shal bo'lib, yigitdan bu yerlarga nadin va qandoq kelib qolganligini so'rabdi. Yigit o'zining nima maqsadlar bilan kelganligini bir-birlab so'zlab beribdi. "Ey yigit, yo'ling yiroq, maqsadingning amalga oshishi taskan. Sen izlab kelgan bulbulgo'ya mening otamda, ashu ko'ringan tog'ning bag'rida nihoyat chiroyli beg'imiz bor" deb qo'lini so'zib tog'ni ko'rsatibdi qiz. Bulbulgo'ya ana shu bog'ning o'ttirsidagi gullarning ichidagi oltin qafasda turadi. U boqqa odam zoti oyoq bosolmaydi. Agar bir ilojini tepib kiraligan taqdirdami tirik chiqolmaydi. Bu yo'lda talay odamlar o'lib ketgan. Lekin bulbulgo'yani elish uchun men senga yordam qilsam bo'ladi. Bu ishni faqat hafta oxirgi kuni kechasida o'rinlash mumkin. Chunki hafta oxirgi kuni otam o'g'i chiqib kash qaytadi va oqshim sharob ichib uzoq o'yin tomoshalardan keyin uxlab qoladi. Bog'ning qorovullarimi mastlikda qattiq uxlab ketadi. Ana shu chaqdala boqqa kiralishing mumkin. Lekin bog'ning ichida yo'lvos va shirlar bor. Ular nihoyat xavfli. Qo'lingdagi mana bu uzukni bog'dagi yo'lvos va shirlar to'naydi. Ular bu uzukni ko'rishi bilanla sana hech qanday ziyon zahmat yetkazmaydi. Bulbulgo'yani faqat qapizi bilanla og'in, biroq qapazni ichib solmag'in. Agar qapazni ochsang, bulbulgo'ya qaqoqlab kulib soladi-da, lashkar va qorovullar uyg'onib ketadi. Ular teningni parcha-parcha qilib, yo'lvos va shirlarga tashlab beradi. Shuningdan keyin qiz yigitni pinhon bir yerga joylashtiribdi va har kuni uni yo'qlab turibdi. Shunda qilib kutgan hafta oxirgi kunimi kelibdi. Saharda devilar podshohi taqqa o'g'i ketibdi. U kun bo'yi tog'larni kezib, o'g'lab yurib, herib charchab kelganda harduqini chiqarish uchun tomosha uyushtiribdi. Tomoshaga devilarning hammasi to'planibdi. Yigit bulbulgo'ya turgan boqqa qarab mengibdi. Boqqa yaqin bir yerga kelib, devilarning uxlashini kutib, yoshirinib yetibdi. Devilarning o'yin tomoshasi yerim kechigacha davom qilibdi. Hammasi xudini bilmay uxlashib ketibdi.
varang-churung besilgandan keyin yigit devilar uxlab qolgan o'xshaydi. Varang-churung besildi deb asta o'rnidan turibdi va boqqa yaqin kelib, uyoq bu yoqqa qarabdi. Hech kim ko'rinmagandan keyin asta sho'ridan boqqa kiribdi. Bog'ni aylanib yurgan yo'lvoz va shirlar yigitga qarab etilibdi. Lekin yigit qo'lidagi uzukni shundoq ko'ztishi bilanla ular jim bo'lishibdi va ta'zim qilgandek boshlarini egishib turibdi. Yigit gullarning orasidan bulbul guyani tepibdi-da, heliqi qizning chekilgan so'zlarini unutib qilib, bulbul guyaniga topdim, endi qapazni echib uni bir kuldiraychu deb qapazni echib etibdi. Shu chaqda bulbul guya qaqaqlab bir kulvatgan ekan, uning kulkisidan o'yqidagi hamma devilar uyg'onib ketib, boqqa qarab yugurishibdi. Buni anglagan qizmi ansirab boqqa hammadan ilgari uchib ketdi va darrov kelib yigitni yoshirib, qapasni o'z qo'liga elib turibdi. Keyin yugurishib kelgan devilarga: "Bu bulbul guyani men kuldiryapman. Bu yerga meningdan boshqa kimmi kira oladi? Xotirjam bo'lib uyqunglarni uxlab beringlar" deb qaytirib etibdi. Devlar qizning bu so'zidan xotirjam bo'lib, o'z joylariga ketishibdi. Qiz bo'lsa bulbul guyani joyiga qo'yib, bu ishni keyingi hafta oxirgi kuniga qoldiribdi. Sababi bu haftada yigit bulbul guyani ilib ketsa, devlar uni qizdan ko'rishi turgan gapgan. Shunda qilib yana kunlar o'tibdi. Ular ko'lda suvga cho'milib, bog'da o'ynashib yurib, hafta oxirimi yetib ketdi. Bu qitim qiz yigitga rosa qattiq chekilib: "Agar qapasni yana ochadigan bo'lsang, endi har ikkilimiz halok bo'lamiz. Qo'liqingda tutqunki qapasni zodi ochmajumu" debdi. Devlar podshohi yana o'g'i ketibdi. Kashqurun herib echib kelib o'ltirish qipti. O'yin tomosha ishkulik boshlanibdi. Yana hammasi xudini bilmay qattiq uyquga ketibdi. Ana shu chaqda yigit asta o'rnidan turibdi-da, tonish yo'l bilan boqqa qarab ketdi. U yoq bu yoqqa qarab, ehtiyotchanlik bilan sho'ridan boqqa tushibdi. O'ziga qarab etilgan yo'lvoslarga yana heliqi uzukni ko'zitib, ularni tinchlantiribdi-da, gullarni aralab berib, bulbul guyani opdi. O'tgan hafta oxirgi kuni kechasi qilgan xatoligini va bo'lib o'tgan voqealarni esga ilib, qapasni ochmasdan to'p-to'g'ri o'zi turgan boqqa ketdi va bulbul guyani ilib yurtiga mangmoqchi bo'pti. Qiz yigitni nurg'un so'g'i salomlar bilan uzitib turib: "Agar beshingga biror ig'ir kun tushgudek bo'lsa, mana bu chashni ko'ydirasan. Shu zamon men hozir bo'laman" deb bir tal chechini yulib yigitga beribdi. Bu ikkisi bir-biriga qiymagan holda xo'shlashibdi. Kunlar o'tibdi. Yigit talay daryolardan eshibdi. Oylar o'tibdi. Yigit nurg'un cho'l bayovallarni besib, akalari bilan ayrilishgan heliqi 3 och yo'lga yetib ketdi. U yetib kelib toshqa qarasa, hech bir xat yozilmagan. Yigit: "Akalarim texicha qaytmabdi. Ularni tashlab ketsam bo'lmas. Ularni izday, bo'lsa birga ketarmiz. Bo'lmasa bir xabarni elib kelarman" degan o'yga kelibdi. Va heliqi toshqa: "Men ukanglar bulbul guyani tepib qaytgan edim. Lekin sizlar qaytmag'ininglar uchun sizlarni izlab ketdim. Agar bir-birimiz bilan uchrasholmay qaytqudak bo'lsak, mushu toshqa yezib ketinglar. Men kayninglardan yetib boraman" deb yezib qo'yib, o'tranchi aksi ketgan, barsa yo kelar, yo kelmas degan yo'lga ravon bo'pti. Mengib kunlardan bir kuni bu yigit cho'ng bir shaharga yetib beribdi. Bir ko'chadan o'tib ketib borsa, o'tranchi aksi bir oshxonaning o'chqig'i o'tqalab, kulga melinib o'ldirgan ekan. Sapsilib qarasa, kiyimlari yirtilib jul-jul bo'lib, o'zi judab, ko'zlari ichiga kirib ketgan ekan. Ukisi aksini ko'rish bilanla darrov tonisimi, aksi ukisini tonimabdi. Yigit o'zini tonutmayla berib bir saroyga tushibdi-da, yuz ko'zlarini yuyib, asta oshxonaga kelibdi va oshpazga: "Men Qo'shturna degan saroyda turaman. Avu o't yoqqaringizdan men turgan saroyga manta avatib bering bo'lamdi" deb pulini to'lab ketibdi. Oshpaz birdamdan keyin bir leganga mantini silib o'rab, heliqi o't yoqqardan avatibdi. O't yoqqar mantini ukisining oldiga qo'yib, qaytmoqchi bo'lib burilibdi. Shu chaqda ukisi: "To'xtang, bu yoqqa keling. Tomoqni birga yeylik" debdi.
o't yoqar bo'lsa xijolat bo'lib, Yo'q, rahmat. Bu jo'l kiyimlarim bilan sizdek bir boyvachcha bilan birga o'ltirib, bir leganda tomoq yesam qamlashmaydi. deb orqasiga burilibdi. Lekin ukisi unamay, Bu yoqqa keling, men tomoqni yolg'iz yemayman. deb turibdi. Keyin ikkisi birga o'ltirib tomoq yeyishibdi. Akisi bu yigitni bir yerda ko'rgandek qipti, lekin qayerda ko'rganligini zodi yodiga keltirolmabdi. Ukisi u yoq bu yoqdan parang qilib, oxir o'zini tonutibdi. Shuningdan keyin aka-uka ikkisi quchoqlashib ko'rishibdi. Uzoq mungdishibdi. Akisi o'zining beshidan o'tganlarni qanday qilib bu kunlarga duchor bo'lib qolganligini bir-birlab so'zlab beribdi. Keyin ukisi bozorga berib, yangi kiyim-kechaklarni akilib, akisini kiyindiribdi va oshxonadan chiqaribdi. Shunda qilib bu ikkisi endi cho'ng akamizni topayli deyishib yo'lga ravon bo'pti. Ular cho'ng akisini izlab nurg'un yeza va shaharlarni kezibdi. Uchirgan kishilardan so'rabdi. Hech yerdan xabarni ololmay, yana bir cho'ng shaharga kelib qopdi. Bir kuni bozorlarni aralab yurib, bir yerda nurg'un odamlarning to'planib turganligini ko'ribdi-da, aka-uka ikkisi shu yerga beribdi. Qarasa, o'ttirda jo'l kiyimlik, qo'lida uzun hasi tutgan bir qalandar sapoyi so'qib, naqsh aytayotgandek. Ular sinchilab qarasa, o'zlari izlab yurgan cho'ng akisi turgandek. Lekin ular ko'pchilikning orasida tonishlik bermay, o'zlari tushgan saroyga beribdi-da, saroyvanga iltimos qilib, Biz bugun bozorda sapoyi so'qib naqsh aytayotgan bir qalandarni ko'rdik. O'zimiz musofir bo'lganimiz uchun shu qalandarning naqshisini anglashga xushtar bo'lib qoldik. Siz shu qalandarni chaqirib akilib bersangiz bo'lamdi, debdi. Saroyvan bozorga berib, qalandarni tepibdi va uningga, "Hey qalandar, bu yoqqa kel. Ikki kishi sening naqshanga xushtar bo'lib qopti. Ular savdogarlarmi yoki sayliqib yurgan boyvachchilarmi men bilmadim. Ular bizning saroyga kelib tushgan. Seni chaqirtib kelishga avatdi. Yur, men bilan mang." deb qalandarni billa aketibdi. Qalandar saroyga kelib, Har qaysilarining huzurlariga qandoqligi xizmatlari bo'lsa bejo keltirishga keldim. deb tiz bukib ta'zim qilibdi. Keling. Deyishib, aka-uka ikkisi qalandarga joy ko'rsatibdi. Bozorda sizning naqshingizni anglab xushtar bo'lib qoldik. Bir naqshi aytib bersangiz deb iltimos qilib kishi avatgan edik. Agar mumkin bo'lsa, naqshingizdan birini anglasak qandoq? deb uni o'z yonlariga o'ltirg'izibdi. Qalandar, Agar mening naqshamga xushtar bo'lsanglar, sizlardek yaxshilarga jon dilim bilan xizmat qilay. deb qadini ruslab naqsh aytishga boshlabdi. Birdan xiyoli bo'linib, bu kishilar ko'zimga xo'ymi issiq ko'rinadi-ku, qayerda ko'rganda qilaman deb o'ylabdi-yu, lekin zotili yodiga keltirolmabdi. Keyin kenji ukisi u yoq bu yoqdan parang qilib, asta-asta o'zlarini tonutibdi va o'zaro quchoqlashib ko'rishibdi. Ondan keyin kenji ukisi bozorga berib, yangi kiyimlarni akilib, aksini kiyindiribdi va uzoq mungdishib, beshidan o'tganlarni so'zlashibdi. Bu 3 aka-uka bir necha kun dam olgandan keyin o'z yurtiga qarab yo'l otdi. Ular uzoq mengib o'z shahriga yetishga 7 kunlik yo'l qolganda cho'ng akisi bilan o'ttiranchisining niyati buzilibdi. Ular bir quduqning yeniga yetib kelganda harduqini chiqarish uchun to'xtabdi. Tamoqlarni yeb bo'lib, dam elib yotganda ikki akisi yo'shiruncha, biz uyga borganda ukimiz bulbulguyani men topdim desa, otimiz uni texmi e'tiborlab ketidi. Uning ustiga birsimizning oshxonada o'tqalab, birsimizning tilamchilik qilib yurganimizni aytib qo'ysa, biz uchun intayin uyatish bo'ladi. Uningdan ko'ra o'lib olganimiz tuzuk. Shuning uchun biz uni o'ldirib yetib, bulbulguyani o'zimiz elib boraylik. Agar ukimizni so'rg'idek bo'lsa, u bizdan ayrilib boshqa yoqqa ketgan, uni izlab hech yerdan topolmadik deyli, deb maslahatlashibdi. Ular kenji ukisining uyquga ketganligidan foydalanib, uni quduqqa tashlabdi. O'zlari bulbulguyani ilib 7 kundan keyin uyga yetib beribdi. Balalarning kelganligini ko'rgan ota-ona ular bilan quchoqlashib ko'rishibdi. Keyin kenji o'g'lini so'rabdi. Ular kelishib olgan gapi bo'yicha, biz bu yerdan chiqish bilanla u bizdan ayrilib boshqa yoqqa ketgan. Shuningdan beri uni ko'rmadik. Biz bulbulguyani topgandan keyin uni ko'p izladik. Biroq zodila topolmadik,
deb javob berishibdi. Ata-ana kenji o'g'lining dardida qattiq qayg'u hasrat chekibdi. Bulbulguyami sayramasdan mung'ib etib yetibdi. Atisi, Bulbulguya tepildi deb xushal bo'lsam, endi ko'z qarchug'im kenjam yo'q bo'ldi. Hammadan kenji bolamning dardi meni tugashtirdi, deb yana hasratga cho'kibdi. Kenji bolasining dardida yig'lab yurib, atisimi, onasimi ko'z nurlaridan ayrilibdi. Endi gapni kenji o'g'ildan anglayli. Padişahның kenji o'g'li akalari tarafidan quduqqa tashlangandan keyin bir necha vaqt ho'shsiz yetibdi. Keyin asta-asta hushiga kelib qarasa, qorong'u quduqning tagida yotqudek. Nima ish ekanligini tushunib, quduqdan chiqishga harakat qilib ko'ribdi. Lekin chiqolmabdi. Heliqi qiz bergan bir talchashni ko'ydiray deb chaqmoq toshini chiqib ko'rsa, ho'l bo'lib ketganligidan yonmabdi. Talayga yarasha shu arada quduq yeniga bir necha karvon kelib tushibdi. Atlarini sug'urish uchun ulardan birisi quduqdan suv tortishga chelak tashlabdi. Shu vaqtda yigit chelakka esilyapti. Karvon chelakni tassa kuchi yetmabdi. Keyin 2-3 bir bo'lib, taslikda tortib chiqsa, bir yigit chiqayotgandek. Yigit quduqdan chiqib, voqeani karvonlarga aytib beribdi va heliqi choshni ko'ydiribdi. Shu chaqda osmondan bir kaptar uchib kelib, quduq beshiga qo'nib, bir qanot qiqibla qizga aylanibdi-da yigitdan. "Beshingga nima kun tushdi?" deb so'rabdi. Yigit bo'lgan voqealarni aytib beribdi. Qiz qo'lini egiz ko'tarib, 2 qitim chavak chalgan ekan, to'quqliq 2 tulpar kishniginicha yetib kelibdi. Ikkisi 2 tulparga minibdi-da, chuh deb yo'lga tushibdi. Ular 7 kunlik yo'lni yarim kunda besib, uyga yetib beribdi. Qiz bilan yigit eshikdan shundoq kirishi bilanla necha kunlardan buyon kulmasdan g'amkin yotgan Bulbulguya qaqoqlab bir kulvatgan ekan, uning kulgisi butun uyni chang keltiribdi. Ukisining tuyuqsiz kirib kelganligini ko'rgan akilari qo'rqib ketib, nima qilishini bilolmay qoldi. Ko'z nurlaridan ayrilgan ota bilan ona Bulbulguyaning kulishini anglab xushal bo'lsa-mu, uning nima uchun kulganligining sababini bilmabdi. Kenji o'g'il ota-onasining oldiga kelib, "Salom mehribonlarim, salomatmisizlar? Men kenji o'g'linglar", deb ota-onasi bilan quchoqlashib ko'rishibdi. Buni anglagan ota-ona, "Voy jinim bolam, bormisan? Nelarda yurasan? Akalaring seni o'lib ketibdi deb kelgan edi. Dardingda to'la yig'lab, ko'z nurlarimizdan ayrildik bolam", deb yig'lab, bolasini bag'riga besibdi. Xushalligidan ko'zlarim asta-asta echilibdi va o'g'lini yengivashdan bag'riga besib yig'lashibdi. Kenji o'g'li o'ltirib parangga tushibdi. Beshidan o'tgan voqealarni, akalarining ahvolini va oxiri ularning qilgan qasdlarini bir-birlab ota-onasiga so'zlab beribdi. O'zining umrlik hamrohini ota-onalarga tunishtiribdi. Bulbulguya bularni olqishlagandek qaqoqlab kulibdi. Har kulganda uning eg'izidan dasti gullar etilib chiqibdi. Kenji o'g'ilning gaplarini anglab, cho'ng o'g'illarining qilmishlaridan g'azablangan ota nökarlarga cho'ng o'g'li bilan o'tranchi o'g'lini shahardan haydab chiqarishga buyuribdi. Shunda qilib, Bulbulguyani bir ko'rishga armon qilgan podsha uni o'z yiniga alohida joylashtiribdi va har kuni uning sayrishidan zo'xlanib, murod maqsadiga yetibdi.